Sizler bilen yana Zizozi. Bugün jang maydonida atrofni kuzatish va to'g'ri qaror qabul qilishni o'rganib chiqamiz. Qani boshladik. Quyidagi vaziyatni diqqatli bilan kuzating. Mashina. Biz uni granata bilan darhol yo'q qilishimiz kerak. Toki u bu yerdan keta olmasin. Ortimizdan yangi düşman kelib qo'shildi. Ular bizni hali ko'rmasliklari kerak. Biz ularni darhol qo'yishimiz kerak. Düşman kelishiga tayyorgarlik ko'rish kerak. Mana, zombi itlari tashlandi. Daraxt ostida düşman bor. Darhol yuqoriga chiqib olishimiz, birinchi navbatda kuchuklarni yo'q qilishimiz kerak bo'ladi. Bazmi jamishtimizga snayper qo'shildi. Bu vaziyatlarda darhol o'zingizni panaga oling. Xavfli hududda bo'lsangiz, u yerni darhol tark eting. Teparoq hech kim topolmaydigan joylarga berkinib oling. Mana, qarshimizda boshli turibdi. Biz uning ustiga chiqib olamiz va jon saqlaymiz. Mana buni surpriz desa bo'ladi. Biz uni darhol yo'q qilishimiz kerak, chunki u biz tashrif buyurganimizni bilishi va qochishga harakat qilishi mumkin. Yo'q qilishimiz kerak bo'lgan snayper yuqorida turibdi. Biz uni pastga tushirish usulini qo'llaymiz. Ya'ni, hech narsa qilmasdan, hech kim qo'rqmasdan vaziyatni kuzatib turamiz. Toki u yuqorida turib, pastda hech kim qolmagan deb o'ylashi kerak. Va shunda u pastga, drop oldiga keladi. Biz esa u kelishi mumkin bo'lgan tomonning qarama-qarshi tomonidan uning tomonga yaqinlashamiz. Muhimi, biz uni birinchi bo'lib payqashimiz va tepkini undan oldin bosishimiz kerak bo'ladi. Vaziyatni kuzatamiz. Mana u. Aftidan biz uni birinchi bo'lib payqaganga o'xshaymiz. Bu aynan o'sha snayper ekanligini tekshirib ko'ramiz. Ochiq maydonga chiqamiz va u bizni ko'rishi mumkin bo'lgan joyga turib olamiz. U bizni otadimi yoki yo'qmi? Aftidan biz snayperni yo'q qilganga o'xshaymiz. Keling, dushmanning yashigini tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, uning yashigidan snayper chiqdi. Biz barcha snayperlarni yo'q qilishga muvaffaq bo'ldik. Siz to'xtab qolishingiz mumkin bo'lgan joylarda, albatta, tutundan qo'rqing. Dushmanlaringiz sizni payqab qolmasliklari uchun. Kutingizdan eshiklarni yopib yuring. Agar düşman uy içide bulsa, siz içkariga kirishga shoshilmang. Atrofni kuzatavering. Siz düşmanni tashqariga chiqarishga harakat qiling. Granata oting, tutun oting, uni qo'rqiting. Ichkariga kirishni xohlamasangiz, düşmaningizni tashqariga chiqarishga harakat qiling. Sizga yana bir muhim qoidani eslatib o'tmoqchiman. Uy ichida boshqa bir düşman sizni kutib turgan bo'lishi mumkin. Yoki uzoqdan sizga yaqinlashayotgan bo'lishi mumkin. Siz uyga boshqa tomondan kiring. Mana, uning ikkinchi sherigi yaqinlashmoqda. Uni ham zudlik bilan berkin mastur yo'q qiling. Aynan shu yerda mening missiyam o'z yakuniga yetdi. Qoidalarni eslab qoling.
uni o'z o'yiningizga olib kirishga harakat qiling. O'yindan zavq oling. Vaziyatlarni to'g'ri baholang va dushmanlaringiz ustidan g'alaba qozoning. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.